Assalomu alaykum hurmatli aziz talabalar. Beton to'ldiruvchilar texnologiyasi fanidan masofaviy darsimizni davom ettiramiz. Bugun darsimizning mavzusi keramzit ishlab chiqarish uchun xom ashyolar, beton uchun yaroqli to'ldiruvchilar zaxirasi. Darsimizning rejasi mavzudan kelib chiqqan holatda O'zbekistondagi qurilish materiallarini ishlab chiqaruvchi asosiy korxonalar haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz hamda sun'iy g'avvokli to'ldiruvchilarning turlari haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Va men sizlarga mavzu bo'yicha foydalaniladigan asosiy adabiyotlar ro'yxatini tavsiya etaman. O'zbekistondagi qurilish materiallarini ishlab chiqaruvchi asosiy korxonalari to'g'risidagi ma'lumotlarga agar nazar soladigan bo'lsak, sun'iy g'avvok to'ldiruvchilar, ya'ni keramzit respublikamizda 8 ta korxonasida ishlab chiqariladi va quvvati 64.3 million metr kubni tashkil etadi. Va agarda alohida ko'radigan bo'lsak, Qoraqalpog'iston Respublikasida 2 ta korxona faoliyat ko'rsatadi va u yerda 14.3 million metr kub keramzit ishlab chiqariladi. Navoiyda 1.3 million metr kub, Qashqadaryoda 2 ta korxona 17.8 million metr kub. Korxonadagi Surxondaryodagi korxona bitta korxona faoliyat yuritadi. Lekin quvvati 26.2 million metr kubni tashkil etadi. Samarqand viloyatida bitta korxona 3.7 million metr kub va Farg'ona viloyatida bitta korxona faoliyat ko'rsatib, unda 1 million metr kub keramzit ishlab chiqaradi. Endi obyektlar qurilishida sun'iy g'avvok to'ldiruvchi vermikulit mahsulotining qo'llanishini alohida ta'kidlash lozim. Albatta, keramzit asosiy devorbop panellar ishlab chiqarishda asosiy to'ldiruvchi hisoblaniladi. Va qolaversa, bundan tashqari keramzitdan tashqari boshqa to'ldiruvchilar ham albatta mavjud. Endi biz alohida biz shu vermikulitga agar to'xtaladigan bo'lsak, u O'rta Osiyoda yagona vermikulit rudasi bu Qoraqalpog'iston Respublikasida mavjud bo'ladi. Mavjud bo'lib, ya'ni Tegin buloq konida joylashgan va bugungi kunda respublika miqyosida undan qurilish materiallar ishlab chiqarishda qo'llash yaxshi yo'lga qo'yilgan. Shu jumladan men ma'lumot uchun aytib o'tmoqchimanki, mana shu vermikulit aynan shu Tegin buloq konidan olib kelingan vermikulit shu kafedrada, ya'ni qurilish materiallari, buyumlari va konstruksiyalar texnologiyasi kafedrasida tarkibiga kiruvchi shu o'quv ilmiy laboratoriyada xossalari o'rganildi, professor o'qituvchilar tomonidan, talabalar tomonidan o'rganildi, albatta Sura Bozorov boshchiligida. Anchagina uni haqida ma'lumot to'plandi kafedrada. Va qolaversa, shu namunalar tayyorlandi. Uni ko'pchish koeffitsienti aniqlandi. Nechi barobar o'zining hajmiga nisbatan nechi barobar ko'pchishi, qaysi temperaturada qanday ko'pchishi aniqlandi va vermikulitdan namunalar tayyorlanib, uni siqilishga bo'lgan mustahkamligi aniqlandi, yomon natijalar olinmadi. Ammo lekin uni biroz beton qorishma tayyorlaganda undan aytaylik beton qorishma olish biroz murakkabroq, chunki juda ham yengilda mana shu muammolari kelib chiqdi faqatgina. Endi biz shu vermikulitni agarda 20 santimetrda to'kib uni issiqlik o'tkazuvchanligini aniqlaganimizda yoki masalan boshqa materiallarga, aytaylikki devor materiallariga, ya'ni 1.5 metr qalinlikdagi g'ishli devorga yoki masalan 2 metrlik beton devorga agar solishtirsak, bu ekvivalent bo'lyapti. Qancha issiqlik o'tkazuvchanlik
koeffitsiyentga ega bo'lsa, 1,5 metrlik devorda, g'ishli devorda va 2 metrlik beton devorda ham xuddi shu narsa namoyon bo'ldi. Agarda chordoq oryopmalariga 5 santimetr qalinlikda to'kiladigan bo'lsa, demak vermikulit issiqlik yo'qotishini mana shu 75% ga yoki masalan 10 santimetr qalinlikdagisi 92% ga kamaytiryapti. Mana bu joyda ham xuddi shunday issiqlik o'tkazuvchanlik xossasi turli xil devor materiallarida ko'rilganda quyidagicha natijalarga erishilgan. Betonda 4,5 metr, aytaylik kirbichda 2-3 metr, keramzit betonda 1 va hokazo hokazo. Agarda biz mana bu yerdagi 1,5 metr devor, g'ishli devor hamda 2 metrlik beton devorga mana 20 santimetr teng bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu narsani mana bu bilan taqqoslasak, yanada bir aniq bir tasavvurga ega bo'lamiz. Agar g'avak to'ldiruvchilar orasida yengil betonlar tashqi devorlarni qurishda ishlatilsa, u holda uning iqtisodiy samaradorligi hisob 1 metr kvadrat devorning issiqlik o'tkazuvchanlik xususiyatlaridan kelib chiqib bajariladi. Shuni aytib aytish mumkinki, to'ldiruvchi qanchalik yengil bo'lsa, bunday to'ldiruvchilar yengil betonning issiqlik o'tkazuvchanligi ham kichik bo'lib, u asosidagi devorning qalinligi yupqa va arzon bo'ladi. G'avak to'ldiruvchilarni agarda konstruksion betonlarda qo'llashda, ular asosida yuk ko'taruvchi konstruksiyalar olishda samaradorliklarni aniqlash yoki bo'lmasam ular ustida ishlar olib borish mana davom etyapti. Konstruksiyaning massasini kamaytirish orqali quyidagi iqtisodiy samaradorlik yo'nalishlari ochiladi yoki masalan imkoniyatlar kelib chiqadi. Endi bu yerda transport bor, aytaylik, uni ko'tarib tushirish bor, uni montaj qilish bor. Mana shu nuqtai nazardan juda ham samarali bo'ladi. Masalan, transport xarajatlarini kamayadi, yig'ma konstruksiyalarni montaj qilishda xarajat kamayadi, kran vositalarda o'rnatilgan yig'ma elementlarini kattalashadi yoki masalan pastki konstruksiyalarga tushadigan yuk ham yengillashadi yoki masalan kamayadi. Konstruksiyaning yuk ko'tarish qobiliyati ortadi. Egiluvchan konstruksiyalarda kerakli yuk ko'tarish qobiliyatini saqlagan holda armatura sarfi iqtisod qilinadi. Biz bilamizki, betonda ishlatiladigan materiallarda, materiallar temir betonda ishlatilgan materiallar ichida eng qimmati bu armatura hisoblanadi. Demak, o'rtacha beton zichligining 10% kamayishi konstruksiya tannarxini 3% ga arzonlashtiradi. Yuqori mustahkamlikdagi yengil betonlarning zichligi agar 1700-1800 kg/m³ kub bo'lib, ular oddiy og'ir betonlarga nisbatan 25-30% yengil bo'ladi. Yuqori mustahkamlikdagi yengil betonlarni barcha turdagi g'avak to'ldiruvchi asosida olish mumkin. Masalan, devor panellari ishlab chiqarishda keramzit ni qo'llash yoki masalan konstruksion betonlarda aglomeratni qo'llash yaxshi samara beradi. Endi to'g'ri, masalan, aytaylik, keramzitda 300 kg/m³ kubligi bor. Ya'ni to'kma zichligi. Demak, 300 markaligi bor. Qolaversa aytaylik, 800 deylik, 800 kg/m³ kub to'kma zichligi, 800 markaligi bor. Endi bular hammasi ham bitta element ishlab chiqarish uchun emas, balkim o'sha joyiga qarab, sharoitiga qarab olinadigan beton mahsulotini turiga qarab, demak, bularni ham markalari yo'q bo'lmasam, turli xil o'sha to'kma zichliklari ishlatiladi. Mana bu yerda, demak, bu aglomeratni ko'rinishi tasvirlangan. Demak, aglomerat ham devor panellari uchun juda yaxshi samara beradigan to'ldiruvchilardan bittasi hisoblanadi. Keramzit mustahkamligini oshirish uchun ko'pchish koeffitsiyentini kamaytirish kerak bo'ladi. Faqat uning tan narxi o'zgaradi. Agar uyma zichligi 400 kg/m³ bo'lgan 1 metr keramzit shag'alning tan narxi 100 deb olinsa, demak
uymazichligi 300 kilogram metr kub bo'lgan 1 metr keramik shag'alning tannarxi taxminan 20% ga kamayadi. Agar uymazichlik aksincha 400 dan 500 kilogram metr kub ga ko'tarilsa va o'sha 1 metr kub keramik shag'alning tannarxi taxminan 20% ga oshadi. Va shu bilan birgalikda uymazichligi 700 kilogram metr kub bo'lgan 1 metr keramik shag'alning tannarxi 2 barobar ortishi kuzatiladi. Keramzit va boshqa suniy g'avak to'ldiruvchilarni ko'pishtirish orqali ishlab chiqarishda, boyitishda xomashyoni qayta ishlash, qo'shimchalar kiritish kabi sarf-xarajatlarni oqlaydi. Qachonki bu barcha ishlar ko'pchish koeffitsiyentini oshirsagina, ya'ni suniy g'avak to'ldiruvchilarning tannarxini korxonaning ishlab chiqarish quvvatini oshirish orqali ham kamaytirish mumkin bo'ladi. Hurmatli talabalar, mana shu mavzumiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Koronavirusdan saqlaning va uyda o'tiring.